Hoy bola. O baki don dondan yeb. Bizni arabada sayr qilish xohlamaysanmi? Maxus TV. Barcha yangiliklar birinchi bizda, keyin boshqalarda. Hurmatli aziz do'stlar, mana bugun 40-ga 40 tabaraqlashdi yangi yillaringiz muborak. Mehtam qo'ydim, xor bo'ldim. Birdan nazar bo'ldim. Bir haftada 3 kun ish, 4 kun bekor bo'ldim. Qomlar, qor yomg'irda turishlar ayniqsa jonga tegdi. Biz uch yigit kirishlar birdan ochdi summasi. Jonga tegdi hammasi. Bu metanching degan bormagan ko'p hammasi. Birov keksa tog'am der. Birov keksa xolam der. Bechara chetdan kelgan. Och qoringa sovuq jir. Bu azobni degani praynikdadir jigar. Ketdimi hurmatli sayraklar, agar sizlarning uylaringa patinka va kostyumlaring yo'q bo'lsa, to'yga, minumatning to'yiga boratgan bo'lsalaringiz, shahar kelasiz dinoga, o'zbek to'yxonasining to'g'risi Istanbuldagi Turkiyada primaris bilan kelayotgan munoda chiqin tovar va moddiy boyliklar bor. Undan tashqari akalar, ukalar, agar siz hali ham diniy sezonda kuz va kuzga to'g'ri keladigan ko'ylak va kurtkalarni topolmayotgan bo'lsangiz, İstanbul'a marhamat. Bizning manzil O'zbekim to'yxonasining to'g'risiga shuni yo'llanishni juda katta tezlikda shuni o'tasiz va hamma narsa bor mana aka ko'ryapsiz, patinka ham bor, kalish ham bor. Bir momo joqda. Shuni ham qilamiz hali. Maxus TV kanalimizga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang.